Ming afsuski bugun kimlardir tırnoqqa zor, kimlardir esa farzandini tan olmayapti. Masalan, yarım yildan buyon farzandi uchun aliment to'lovini to'lamayotgan otalarning 77 nafari qamoqqa olingan Jizzax viloyatida. Jizzax viloyatida va ana shundaylarning yana ikkitasiga hukm e'lon qilinish jarayonlaridan. Sud jarayonidan bizda maxsus reportaj bor. Dilafruz Jo'rayeva tomosha qilamiz. Agimov 31 yosh. Uning 1 yoshli o'g'il farzandi bor. O'tgan yil davomida Husan oiladagi kelishmovchiliklar sabab turmush o'rtog'i bilan birga yashamagan. Farzandining moddiy ta'minoti uchun esa aliment to'lovlaridan ham qasddan bo'yin tovlab keladi. Oqibatda qarz 2 million so'mdan oshdi. Shundan so'ng ma'muriy sud qaroriga ko'ra Husan Ibragimov ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 474-moddasi bilan aybdor deb topilib, 15 sutka qamoq jazosi tayinlandi. Aliment masalasida sud ishida turli bahonalar bilan o'zini oqlashga uringan yana bir ota bor. Uning ham voyaga yetmagan bir nafar qiz farzandi bor. Qarz esa 7,5 million so'm. 15 sutkalik jazo unga ham ataldi. Xuddi shu mavzuda shu yilning 5 oyi ichida majburiy ijro byurosi, Jizzax viloyati boshqarmasi va tuman shahar bo'limlari tomonidan aliment to'lashdan bo'yin tovlab kelayotgan 77 nafar otaning har biri 15 sutkalik qamoq jazosini ko'rib chiqdi. Dilafruz Jo'rayeva, Bekalimov, Markaziy studiya, Jizzax viloyati.